Assalomu alaykum. Bizning kanalning qattavchilari. Tug'anlar bugun Janoqat mol bozoridagi Jilqi bozor tartib berishni boshlayin. Jashi 5 yashar ekan tug'anlar. Aytilish bahası 500 ming so'm ekan. Boyu 1.70 chiqib qolgan. Ya bunun paradası qanday dostum? Belgisiz. Rossiyadan kelgan. Ulog'i bormi? Ulog'i bormi? Garantiya bor. Uydalar bo'lsa kerak a buni. Telefon aytib qo'yasizlarmi? Telefon nomeri aytib qo'yasizlarmi? Telefon nomeri 07 871 100 nomeriga chalib ko'rasiz. Chaqqan bo'lsa. Yaxshiga chiqdimi? Ushul beyge 60 ming so'm beryapti to'g'onlar. Esi azmaz bersang berim deb shunday savdo qizuvda to'g'onlar. Bu toylar qanchadan o'tasiz? 130 ming so'm. Danchak. Paradası qanday ekan? Rossiya. Rostovdan kelgan. Mana. Qaysi bo'ldi aka? Ne oldu? Qanchaga chiqdi bo'g'asi? 150. Jashi 2 yaş o'xshaydi. 1 yaş. Nimaga to'g'ri. Narxi qanchada o'tadi aka, bilmaysizmi? 160 ga chiqadi hozir. Narxini? Do'kon soda bo'ldi o'shanda. Bunal soda bo'ldi ekan, 160 ga. Nolchi? Bu buradandan o'xshaydi. Ya qanchada o'tasiz aka buni? 160 ga. Shuni berib o'xshaydi. Shuni berib edi. Nimaga janag'i toylar to'g'onlar. Bu do'stim degan kanal. No kimdan ekan? Do'stim dedi. Sizdan ekanmi? Qanchada o'tasiz? Esi jo'q ekanda. 160 ga berib to'g'onlar. Aytilish bahası 150 ming so'm ekan to'g'onlar shu. Ko'rib turgan To'rat. Aka buni yashi qanchada? 3 yashar ekan. Qaysi yerni ota aka bu? To'moyni to'g'onlar mana. Maşallah. Boyida 1.60 chiqib qoldi o'xshaydi. Men o'yimcha. Katta esa. $180 ming so'm ekan to'g'onlar shu ko'rib turgan. Telefon ayta olasiz aka? 180 ming so'm. Yashi qanchada ekan? 8-9 ekan to'g'onlar. Bu olti oldi demak, ha? Nega to'g'onlar. Alındı mı? Şu an bileğin dep geldim da. Kimden ekan bu? Yaxshi. Esi jo'q ekan.
Ушуну туугандар 100 000 сомго сатып алыптыр. 1,5 жашар палтарашка экен туугандар. 100 000 сом болуптур. Сындуу нерсе экен. Көкүрөк, курсак дегендей. Канчага? 44 000'e satıldı tığanlar uşul tay. Var mı hata? Buna uşunu tığanlar 350 000 so'm da'vatdir. Aytilish bahası. Taqsir taylar qanchadan dodasiz? Aylar 42 000. 42 000 so'mdan. Qancha yash bular aka? 1 yash mı? Buna 45 000. Ha, semizde. Var 45'ten, bu 40 be. 42 000. Ha, 42 000. Yaşı qanchada bularning aka? 1 yash be. Ha, 1,5 yashar ekan to'g'onlar. Bundan urva çıkın to'g'onlar. Bari urva chiqishadi bu yerda to'g'onlar. Barda urva chiqin to'g'onlar. Buna yerda da o'ta sinduu narsa. Qashqa. Maşallah. Assalomu alaykum aka. Qanchada otasiz aka buni? 100 otasiz. Yashi qanchada? 2ga o'tib qoldi. 100 000 so'm ekan to'g'onlar. Aytilish bahası 100 000 so'm. Kim düşme? Hoca katışma. Buldu aka bunu. Ayşe. No. Endi baho bo'ldi. Şunu mu? Ha, böyle. Yaxshi ekan ha, bravo. Onu iki ayım yaxshi. İbrahim. Muhammed tez xabari. Yo'q, o'g'ilmas aka. Bunaqa to'g'onlar uşul 2 yashar bo'lib qolibdir. 80 000 so'm beryapti uşul. 2 yashar. Qunan bo'lib qolibdir. Bu taydı qanchada oladi aka? Esi yo'q ekanda. Bu B'ni qanchada otasizlar aka? 200 000. 130 berdi. Qanchani tug'an bu aka? Tug'an emas bu, poltarashka. Ha, poltarashka bu. Maşallah. 2 yaş bo'ldi ekan tug'anlar. Polsha men Alloh farlashgan. O'ta cho'ng narsa ekan tug'anlar. Buna qaranglar. Вообще uzun. So'rlar tug'anlar hozir. Boy desang boy, bar jo'g'dan bar ekan tug'anlar. Ko'krakda Mana. Bunaqa tug'anlar. Qanchada otasizlar aka buni? 300 da otadi. Bu yash qanchada aka? 3 yashar ekan tug'anlar. 300 000 so'm aytilish bahası. Bu parodos qanday aka? Rossiya parodos. Aka. Tug'anlar. Boyda 1.60 o'xshaydi aka. Telefon ayta olasizmi? Aytmaysiz ha? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Sen sotasizmi? Urg'ochi bular? Baytallar. Qanchadan bo'lasiz aka? Qanchada otasizlar? Bilmaysizmi sen ha? Qanchada otadimi? Otam.
Atası kaçıp ketip kaldı da bizi görür ha. Hadi жақсы aka. Ya beni qanchada olasiz? 70 da olasiz. Bo'zbek aka? Bo'zbek emas? Qisirba. 70 ming so'm deyotadi tuğanlar. Aytilish bahası. Şu beni. Qancha berib qo'ydingiz aka? 300 ming berdim. 300 mingmi? O'zbek so'miga? Yo'q, bular qirg'iz puli bana. Pulni yo'qda yo'q. Yaxshi. 30 ming so'm beribsiz ha? Nega tuğanlar? Otuz ming so'm berib qo'yib turibsiz. Baytalgan tuğanlar. Baytal ekan. Siz qanchada olasiz aka? 60 ming kam. 60 ming kam bor aka. Jashi bir jash o'xshaydi ha? Qorador Rossiya aka. Yo'q, Qorabayir, qirg'izchilik tuğanlar aka. Жақсы aka. Qanchada olasiz aka siz? 90 ming so'm. Jashi 2 jash. 5 yashar tuğanlar. 90 ming so'm aytilish bahası. Buni qanchada olasiz aka? 80 ming. Bu 80 ming so'm. Bu jash qanchada? 3 yashar. Aka, sodangiz bersin aka. Pishdi ekan tuğanlar. Bu yerda nimalarda ko'rayli tuğanlar. Qaravat. Tor sizdan aka? Qancha deyapti? 250 ming. Qorani-mi? Dekonte 250 500. 250 ming so'mdan ekan tuğanlar. Deyapti. Bu Rossiya o'xshaytami bo'lsa? Rossiya ekan tuğanlar. Juna 500 ming ekan tuğanlar. Jazga 3 ekan. Aka. Mana esi yo'q ekan. Bunu qancha dedi? Bunu qancha dedi? Bunu qanchada otasizlar? Esi yo'q ekanda ko'pchilik. Uşul tayga 60 ming so'm beryapti tuğanlar. Esi azmaz bersang berem deyapti tuğanlar. Aka, jashi 2 jashar. Bol qoldir. Shundaylarga qo'l solyapti, ehtiyot bo'linglar. Undan keyin mashinani oldigandan keyin olib qo'yinglar. Bir esa bir oqsoqol odamni oldini to'sib qo'yibsizlar. Oldiga olish kerak. Tuğanlar, mınaga ot jabduklarındagı bağlarını berip koyuңuzlar. Men sizlerge bağlarını bilip bereyim. Assalamu alaykum aka. Alaykum assalom. Aka, ot jabduklarda bir bağlarını aytib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi dedi. Ayting adam, bir chekadan aytavering aka. To'qimlar 800 so'm. 800 so'mdan ekan shular tuğanlar. To'qimlar. 450 so'm. Ichki to'qimlar 200 so'm. 200 so'mdan. Torbalar 200 so'm. Torbalar 200 so'm ekan tuğanlar. Aytavering aka. Tuğanlar 1200 so'mdan 500 so'm. 500 so'mdan 1200 so'mgacha ekan ha? Munaga tuğanlar. Negizi kunga chalg'ib yaxshi ko'rinmaydi. Aytavering aka, aytavering. Kimda kim bolali mol yo'qotgan bo'lsa, temir qo'llik Noktalar 350 so'mdan ekan tuğanlar. Aytavering. kimda kim bolali Toy noktalar 250 so'mdan 350 so'mgacha ekan tuğanlar. to'liqligida turadi ekan. 250 so'mdan 500 so'm. 250 so'mdan 500 so'mgacha ekan. Basmaydi tuğanlar. 3,5 3 ming. Erler tuğanlar 3,5 3 ming ekan tuğanlar.
Cavazlar 450 so'm. Ha. Aytavering, aytavering. 450 so'mdan cavaz. Ha. Bolalar 650 so'm. Bolalar 700. Bular sal qimmatroq-ku. Kачество жақсы o'xshaydi. Yaxshi kачество yaxshi. Ha. Hop, baychaklar 900. 900 dan. Ha, жақсы mınaga to'g'anlar. Taqsir qancha oldi aka? 85 ming so'mga sotilib turibdi ana shu. Jash qanchada aka? Qancha deydi? Jashini bilmayotgan eshitganlar. To'g'anlar ushul ot jabdukdan esin nomerini ekran betine qoldirib qo'yam. Agarda sizlar zakaz bersangizlar, ushul akaga baylanishaverasiz to'g'anlar. Aka to'g'anlar, ben ot bozorda, жылқы bozorida to'lig'imen tartib o'tdim. Sizlar meni do'stlik kanalı oldu.